Aleýkum aýnalar. Bir maşyn bar eken, nahady maşyn Mercedes. Bu Mercedes'i bilgenler biledi, bilmegenler haydagandan keyin biledi da. Короче, maşyn nahady, balonlari 80%'den. Motor 1.8, yiliga kela qilmasak 97-yil. Maşyn gazi bor ekan, Euro 4. Euro 4 gazi bor ekan. Salonlarini ham qarang, yaxshilab. Salonlari mana toza maşyn ekan. Mashinaning probegi kelaqqa bo'lsak, 2 круг ayналған. Hozir motorni ko'rsataylik sizlarga. Mashinaning motori 1.8 10 oy bo'lib jatgan mashin. Jirada nahadi. O'zi jamini haydab ko'rib, o'zi cho'tka ekan. Sostoyanisi zo'r. Gaz. Aynalar nomeri ham podarka ekan. Mashinaning egasiga kelaqan bo'lsak, nomeri, mashina egasining nomeri 907 82 97 37 ga chiqaverasizlar. Narxi kelaqan bo'lsak, 52 000 somoni deydi. Yana muomalasi bor. Yana oyog'ini egasi bilan gaplashib olasizlar.